Neşten namzat? Tak, ha bitta nomzod o'tgan. Bu nomzod ham Hamadjanov Jahongir Mirzohiyozovdan o'g'li, vazirlikni o'sha boshqarmada ishlab hozirgi kunda ishlab kelmoqda, rahbar kotibi. Tak, Jahongir Mirzo, ish Assalomu faoliyatingiz alaykum. bo'yicha gapirib o'tsangiz, hani 2021 yil 19 maydan rahbar kotib bo'lishgansiz, lekin shu boshqarma ichida siz o'zingizga nima dedim? Nima bir yilda, bir yarim yil ichida nima ishlar qildingiz? Siz mana shu bosh mutaxassisga bergan maqsadingiz nima dedi? Sizni tushunchangiz bo'yicha innovatsion loyihalar va tijoratlashtirish masalasi bo'yicha nima ishlar amalga oshirish kerak degani. Shunari, rahmat katta Indira opa. Avvalambor, assalomu alaykum. Faqat gapiring, misol. Ovozimni yaxshi eshitilyaptimi? Assalomu alaykum. Qatu gapiring, sal pastroq. Xo'p, bo'ladi. Demak, shu o'zi aytib o'tganingizdek, 2021 yilda 19 maydan beri Innovatsion rivojlanish vazirligi Andijon viloyati hududiy boshqarmasida rahbar kotibi lavozimida ishlab kelaman. Ya'ni o'sha bir yildan beri aynan shu innovatsion faoliyat, bular haqida shuning ichida qaynab ishlab kelib yuribmiz. Demak, shu bir yil davomida nimalarni o'rgandik, umuman innovatsion faoliyat haqida nimalar tushunchaga egamiz degan savolga. Demak, shu vazir innovatsiya o'zi bu bilimni, ilmni pulga aylantirish hisoblanadi. Demak, shu bugungi kun holatiga o'sha viloyatimiz olimlari tomonidan ishlab chiqilgan innovatsion yangiliklarni hududlarga joriy qilish, ularni faqatgina o'sha qog'ozlarda qolib ketishini oldini olish maqsadida shu innovatsion rivojlanish vazirligi shu bitta ustuvor yo'nalish sifatida tanlab olingan. Demak, innovatsion rivojlanish vazirligini o'zi davlat ilmiy tashkilotlarida oliy Qog'ozga ta'lim qaramasdan gapiring, muassasalarida, qog'ozga qaramang, kameraga qarang, qog'ozga qaramang. oliy ta'lim muassasalarida amalga oshirilayotgan, demak, ilmiy tadqiqot natijalarini yagona buyurtmachisi hisoblanadi Innovatsion rivojlanish vazirligi. Demak, o'sha ilmiy tadqiqot institutlarida yaratilgan yangiliklarni barchasini mana shu amaliyotga joriy qilish, bu tijoratlashtirish loyihalari hisoblanadi. Tijoratlashtirish loyihalarini boshqa loyihalardan farqi, demak, bunga patent olingan bo'lishi kerak birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda o'sha ilmiy isbotlangan bo'lishi kerak, namunalar ishlab chiqarilgan bo'lishi kerak. O'sha masalan liniya bo'ladimi, zavod bo'ladimi, shuni olib kelib o'rnatgandan keyin to'xtovsiz bu mahsulot chiqishi, bu o'sha kompaniyaga aylanib yurib ketishi kerak. U haligi bo'ladimi bo'lmaydimi degan savolga o'rin bo'lmasligi kerak. Biz hozir masalan tijoratlashtirish loyihasi qilmoqchi bo'lgan nimalarga, tashabbuskorlarga shunaqa bir aniq qo'yyapmizki, sen ishlab chiqarmoqchi bo'lgan mahsulotni birinchi navbatda to'xtovsiz talab bo'lsin. Ya'ni bizda shunaqa vaziyat yuzaga keldiki, olim manaqa narsa yarataman deb yaratib qo'ygan, uni sotuvga kelganda men aralashmayman deyapti. Nima uchun? Bo'ldi, men yaratadigan narsamni yaratdim, men vazirlikka va'da qilgan narsamni yaratib qo'ydim, bo'ldi, meni ishtirokim to'xtadi deyapti. Buni keyingi realizatsiyasi nima bo'ladi degan savolga, uni o'zinglar shug'ullanasizlar endi deb shunaqa loyihalar ham bo'lib qolyapti. Biz endilikda o'sha kelib bizdan loyiha olmoqchi bo'lgan odamlarga oldiga shunaqa условия qo'ymoqchimizki, bu loyiha endi ishlab chiqariladigan mahsulotni bozori bormi? Agar bo'lsa, buni ISO talablariga javob beradimi? Xo'p, ulardan ham o'tgandan keyin asosan eksportga yo'naltirish masalalari bo'yicha uni oldiga nima deydi, shartlar qo'ymoqchimiz. Va bu maqsadda mana o'zi bitta taklif kiritmoqchi bo'lib yurgandim o'zim, masalan viloyat hokimligiga. Shu faqatgina shu marhamat, bizda xabaringlar bor, marhamat va Bulog'bosh tumanlari innovatsion hudud bo'lib tanlab olingan. Lekin bu yerdagi tadbirkorlarni soni, anaqasi innovatsion mahsulot ishlab chiqarishi cheklangan. Bu tanlab olinishiga ham asosiy sabab bu yerdagi ijtimoiy, siyosiy vaziyat. Bu yerda shu yana ham kuchaytiramiz, aholini ish bilan ta'minlash darajasini oshiramiz. Eng past ko'rsatkichlar bo'lganligi uchun aynan Marhamat tumani birinchi bo'lib tanlab olingan edi. Shuning uchun aytmoqchi edikki, yaxshiki viloyat hokimimizni o'rinbosari Botir aka Hamrayev o'zi yaqinda bo'lgan yig'ilishda aytib qoldi.
Biz dedi her bitti tumanlı investisyon boyunca uğrun basarlarını sizlere biriktir veririz dedi. Bora bu bitti şu iki de tumandaki faaliyet bilen inovasyonlarda cevap kalış kam. Başka tumanlardaki korxonalar bilen tanışıylar. Avvalo ularga stol va qo'yinglar, xat chiqaringlar dedi. Bizga mashaqqa yo'nalishlardagi loyihalaringni ko'rsat. Biz shuni ko'ramiz. Agar biz vazirlikdan pul olish imkoniyati bo'lsa, uni biz shu yordam beramiz. Lekin bitta sharti bo'ladi. O'sha bir qaysidir qismini ishlab chiqarishini, sotuvinimi, lekin o'sha innovatsion hududga joriy qilib berasiz. Faqat vazirlikdan pul olish maqsadga anaqa qo'yilmagan. Albatta, Indiroba Loyihalarni faoliyati qanaqa turlarini bilasiz? loyihalarimizni birinchi fundamental, amaliy, startup, tijoratlashtirish, maqsadli loyihalar mavjud. Nima farqi bir-biridan bor? Har bittasini gapirib o'tingchi. Har bittasini Amaliy loyiha bilan innovatsion loyiha nima farqi bor? tushunarli. Fundamental loyihalar eng birinchi bo'lib o'sha ilmiy tadqiqot muassasalarida boshlang'ich tarzda yaratiladigan loyihalar hisoblanadi. Ya'ni bu loyiha amalga oshadimi, yo'qmi, buni taqdiri hozircha noma'lum. Bu fan uchun ham yangilik bo'lishi mumkin. Ya'ni qaysidir fanda yoki predmetga bo'lgan birinchi qadamlar bo'lishi mumkin fundamental loyihalar. Fundamental loyihalardan asta-sekinlik bilan amaliy loyihalarga o'tiladi. Ya'ni fundamental loyiha asosida olingan natijalardan keyin demak, buni bir ikkita namunasini, prototipini ishlab chiqariladi. Bu o'sha hisob kitoblarga, o'sha kompyuterdagi chizmalardagi, yozuvlardagi hisob kitoblar bo'yicha qilingan o'sha nima desa bo'ladi, olingan natijalar amaliyotda real holatga o'tadi. Masalan, biror narsani ishlab chiqarish bo'lsa, birorta model yaratiladi i uni amaliy loyiha davomida sinab ko'riladi. Uni o'sha issiqlikka, sovuqlikka, umuman inson organizmiga bo'lgan barcha nimalardan o'tadi loyihalar jarayonlardan. I agar bu ham уже yaxshi effekt beradigan bo'lsa, innovatsion g'oya sifatida buni berish mumkin va sekin-sekin buni o'sha yosh olim boshqa ko'rik tanlovlarida g'olib bo'lib, bu patentlashgandan keyin tijoratlashtirish loyihasiga kelish mumkin. Tijoratlashtirish loyihasi deb buni Xuddi bu bitta loyiha step-by-step o'taganga o'xshaganmas. Bular hammasi har xil loyihalar-ku. Albatta, har xil. Lekin o'sha tijorat loyihasi bo'lish uchun tagidagi o'sha nimalar bo'lishi kerak baribir. O'sha patenti ham bo'lishi kerak, isbotlangan bo'lishi kerak. O'sha bitta olim bu haqda baribir isbotlagan bo'lishi kerak. Endi startup loyihamiz bor. Siz aytgandek hech qanaqa qizig'i yo'q. O'sha narsa bor, dunyoda bor, O'zbekistonda bunga talab bor. Buni olib kelib shunday hech narsasiz yo'lga qo'yib yuborsa, talab ehtiyoj katta. Buni masalan ilmini qilib ko'rmagan birov O'zbekiston sharoitida, lekin shu narsaga ehtiyoj bor. Bu tovarni tezda ishlab chiqarib, realizatsiyasini sotuvini yo'lga qo'yish imkoniyati mavjudlar uchun startup loyihalari e'lon qilinib turadi. Boya ISO talablariga to'g'ri kelish kerak edi, deb mana ISO degani sistema management takarchisi, total management quality. Nima deb tushunasiz shunda? ISO talablari deganingiz. Bu xalqaro standartlar mavjud, dunyo talablari darajasida. Masalan, bitta respublikani ikkinchi respublikaga masalan birliklari to'g'ri kelmasligi mumkin. Masalan, bizda kilometrda bo'lsa, kimdadir futda, kimdadir shunaqa. Konkretno aytdingiz, siz bu boshqa narsaga o'tib ketyapsiz, siz sistema menejmentiga o'tishsiz. O'sha Hozirgi kunda ISO necha berilyapti? 9001. 2012, 2022 mi yoki 2008, 2016 mi? Korxonalar qaysi oxirgi sertifikati dunyo bo'yicha tasdiqlangan? Meni bilishimcha ISO 9001 degan sertifikat bilan 2016 yildagisi. Adashdingiz. Anaqa tak SWOT analiz qilib bera olasizmi? Proyektimi, korxonani SWOT analiz? nima? Masalan, nimasini? Endi nima? SWOT analiz o'zi abbreviatura bilasiz. Strength, weakness, opportunities. Eshitganmisiz?
xavfsizlik, imkoniyatlar. Yok, hani. Hazırdan sen. Birinchi navbatda tijoratlashtirish uchun patent bo'lishi shart emas, patent bo'lmasa ham tijoratlashtirilsa bo'ladi. Shuni esdan chiqarmang. Keyin mana atakem sizlarda qotib qolgan-a, hozir mana bankrot bo'lib ishlamayotgan bo'lsa kerak. Shuni bir rivojlantirish uchun nima qilsa bo'ladi? Nima loyihalar amalga oshirsa bo'ladi o'tdi? Nima imkoniyatlar bor? Mana reja ertaga ba'zi siz o'sha yerda qayerga loyihalarni amalga oshirishga mas'ul bo'lasizlar. Nima taklif qila olasizki ertaga buni faoliyatini takomillashtirishga? Rahmat Fazliddin aka, bugungi kun holatiga to'g'ri aytdingiz. Andijon tajriba ko'rgazma maydonida bir qancha muammolar yig'ilib qolgan edi. Kuni kecha biz Muzaffar aka bilan birgalikda borib, bitta o'sha tut loyihasini amalga oshirayotgan salohiyatli tadbirkorimiz bor edi. O'zini oldidan masalan, bemalol 200-300 million sarflab, o'sha sudgorlash, boshqa ishlarni amalga oshirishga qurib yetadigan loyihachini bu yerga biriktirdik. Birinchi navbatda xususiy sektordan sarmoya kiritishga muvaffaq bo'ldik. O'sha ishlarni boshladi u yerda. O'sha xabaringiz bor, bu yerdagi loyihalar asosan dorivor o'simliklarga bo'lganligi uchun tayyor yeri turib ham nimaga foyda kelmayapti degan bitta nima bor, qarash bor. Tayyor yeri bor, binosi bor, infrastruktura bor, nima uchun foyda keltira olmayapti degan qarash bor. Bu yerda o'sha yerga faqatgina dorivor o'simliklar bo'lib qolganligi birinchidan, ikkinchidan o'sha dorivor o'simliklarni ishlab chiqarish uchun orqaga angarlar qurilgan, xabaringiz bor, 3ta qurilish kerak, hozir 2tasi bitgan, lekin Jahon bankining pullari maqsadsiz sarflanyapti degan mazmunda u to'xtatib qo'yilgan, shuning uchun оборудованиелар kelmay qolgan u yerga. Nima qilish kerak endi, shu оборудованиелар olib kelish kerak-ku uni hozir. Nima yo'l topsa bo'ladi? Hozir mana agar оборудование kelsa, qanaqadir уже ish boshlangan bo'lardi. Kichik hozir ishlab chiqarishlar bo'lardi. Ha, nima qilsa bo'ladi shu оборудование olib kelishga? Keyin mana angar bor o'tdi. U angarda nima ishlab chiqarish qilsa bo'ladi? Yoki kimgadir arenda berish kerak uni. To'g'ri aytyapsiz, bizdagi eng katta, masalan, boshqa hududlardan ko'ra bizda salohiyat yaxshiroq. Fazlinaki to'g'risi, haligi boshqaruvchilar ko'p bo'lgan sababiga anaqa bo'lib qoldi ozgina. Endi xudo xohlasa boshqarmani o'zi Muzaffar akam o'zi qattiq kirishib qoldi. Meni nazarimda bu yerga baribir xususiy sektorlar jalb qilish kerak. Tuman hokimi ham shunga anaqa bo'lib bildiryapti. Boburjon aka yo'ldosh bilan gaplashganimizda bu yerga tumandagi eng kuchli tadbirkorlarni olib kelib beryapsizlar, joyini anaqasigacha yordam qilinglar deyapti. Biz ularga ko'rsatdik, mana mana shu bino masalan bo'sh turibdi, shundan foydalan. Shundan chiqargan mahsulotingdan 5-10% ber. Mana bitta realni esa o'sha ipakchilik raisi hozirgi kunda uje o'zini texnikalarini olib keldi, uje bo'lib berdik lotlarga, shudgorlash ishlarini amalga oshiryapti. Ba'zigi narsalarni hozir ekish kerak ekan, o'sha dorivorlar, ba'zilari keyin. Biz hozir talabni o'rganib chiqyapmiz. Qaysi dori vositalarini qayta ishlab chiqarmasdan ham yarim tayyor mahsulot holatida sotish imkoniyati mavjud. Masalan, MegaSafe degan anaqamiz bor, bizni Andijon viloyatida katta tadbirkor. Undan ro'yxatlarni oldik. Qaysi dorilarni senga ekib bersak, dorivor o'simlikni olib o'zing qayta ishlay olasan, necha puldan olasan? Chunki qilgan rasxodlarni ham qoplash kerak. Shu kungacha qilingan rasxodlarni ham qoplamadi. Masalan, o'sha ekishga, odamlarni ishlatishga ketgan xarajat ishlab chiqarilgan mahsulotdan ko'ra 2-3 barobar qimmat u yerda. Tushunarli. Hozir mana Andijonda mahalliy byudjetdan umuman pul ajratilmagan-a? Hozirgi kunga mahalliy byudjetdan 700 millionga yaqin pul ajratishdi. Choralari ko'rilgan 7ta loyihaga to'g'riroq. Lekin bo'lmagan u ham. Yo'q, уже bo'lyapti, sabab biz tagini birato'la suhbat bayoni shunaqalar bilan 10 kunning ichida sizga topshiramiz o'sha. Men
Mana laboratoriya ishga tushgan xabaringiz bor. Laboratoriya hozir qancha daromad ko'rdi? Qancha mablag' tushirdi hisob raqamiga? Yo hali ham tekinga ishlayaptimi? Fazlaki qaysi laboratoriyani aytdingizmi? Ana aytmay Ana qoldim. diagnostika laboratoriyasi bor Ha marhamat. ha. Marhamat tumanidagi bu diagnostika laboratoriyasi o'sha boshlanishida aholiga tekin xizmat ko'rsatish bo'yicha boshlangan. Ikkita loyiha bor u yerda. Endokrinologiya va gastroenterologiya markazi. Bular hozir 2000tadan 4000 ta aholini tekinga ko'rib chiqdi. Keyin proyekt yarmiga yetganda shunaqa условия bo'ldiki, o'sha innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan pul berilgan loyihalar уже pul topish kerak bo'lib qoldi. Bizda proyektda boshqacha edi-yu, biz shunaqa deganimiz Ya uchun bo'ldi, pul manga berdi. qarang, qancha topdi, qisqasini ayting, shuni ayting, manga Hozir bunisi qiziq emas. 40 millionga yaqin pul topdi. Har bittasimi, har bitta loyihami yo'q? Ha. Yo, Ikkovsi birgalikda 40 million. 40 million kamda bu. Uni lokatsiyasi sal noto'g'ri bo'lib qolgan ekan. Masalan, aholi Endi shuni borishiga reklama qilish kerak-da, mana u butun не только Andijon viloyatida, boshqa viloyatlarda yo'q unaqa laboratoriya. to'g'ri. Rost, mana mana shuni agar xizmat ko'rsatishini bir reklama qilib chiroyli tashkil qilinsa, u 40 million emas, bir oyda 40 million topsa bo'ladi. Bir oyda 40 million topsa imkoniyatiga ega. Shunaqa Ha. оборудование qo'yilgan o'tga. To'g'ri aytyapsiz, Fazliddin aka. Buni shaharda markazga surish imkoniyatlarini ham ko'rib chiqmoqchimiz biz aslida. Jahongir, yaxshimisiz? Assalomu Jahongir, vazirlikda korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha hujjatlardan xabaringiz bormi? Nechta hujjat qabul qilingan? alaykum. Korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha vazirligimizda Tizimda ekansiz, xabaringiz bormi? Nima hujjatlar qabul qilindi bu yil? Korrupsiyaga qarshi kurashish ishlari bo'yicha nima ishlar qilindi? Rossiya qarshi kurash bo'yicha innovatsion rivojlanish vazirligini hozir sonlari esimda yo'q. O'sha buyruqlari chiqqan. Shu bilan xodimlar har bittasini tanishtirib, qo'l qo'ydirib qilgandik. Tanishganmisiz o'zizdan? Albatta. Nima hujjatlar ekan? Birortasini aytingchi. Buyruqda o'sha korrupsiyaga yo'l qo'ymaslik, amagirlik qilmaslik kabi. U hujjatlar bilan har bir ishga kirgan shaxs tanish bo'lishi kerak-da, tanishib chiqish kerak. Sizlar mana tanishgansizlar, shu yerda ishlargansizlar. Qanaqa bu qo'l qo'yib tanishgan bo'lishingiz kerak. Birorta hujjatini aytib bering. Nima hujjat edi? O'ta ko'p edi. Fevral oyida qabul qilingan hujjat, buyruq, vazir buyrug'i bilan qabul qilingan 10'dan aşık hujjat var. Yok ne? Bu Freelance. aynı. Yok mu? Maslahat veren tanışma okuluyla. Her bir Kabul adam bilişi gerekiyor. Nasıl Kapsiyon. oluyor? Keyin savollar mana shu organizatsiya bor. Nechta davlat a'zo shunga? Demek shuske Yo, bo'ldi. Tijoratlashtirish mana hozir tijoratlashtirish bo'yicha ana qotgan ekansiz. Mana misol uchun qani perspektivada yoki hozirgi loyihalaringiz bo'yicha sotuvlar bormi? Demak, hozirgi loyihalarimizni sotuv bo'yicha mana penoblok ishlab chiqarishni tashkil qilish loyihamiz bor. Bunda hozir 40 millionga yaqin sotuv ishlarini amalga oshirdik. Bo'ldi, tanish ekansiz loyihalar bilan. Xo'p, mikrogez qachon bitadi? Mikrogez Xudo xohlasa keyingi oyda xuddi mana shu kunlarga 20-larga bitadi. Polner, hamma narsasi bor. Bo'ldi o'sha. Oktyabrda ostiga, to'g'rimi? Oktyabr oyining 20-lariga. Ungacha ham bormasligi mumkin. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Savolim yo'q. Aha. Davlat. Al suba natijasi
bo'ladi. Rahmat Indira opa. Sizga ham rahmat kattakon.